Xavotirlar meyler, bo'pti. Onajon, men ketdim. Bitta duo qoring. Bolam, mayli. Safaring bexatar bo'lsin. Esalomon borib keyin Xudoyimga topshirdim, bolam. Mayli onajon, xavotir olmang. Qo'ng'iroq turaman, xo'p? Oyjon, yaxshi ko'raman sizni. O'zingni ehtiyot qil. Oybek aka, harakat qilsangiz, shu pulni o'zimizda ham topsa bo'ladi-ku. Onasi, bizga ko'p pul kerak. Bo'lajak farzandimiz uchun, onamni tuzalib ketishlari uchun ham pul kerak-ku. Men do'stlarim bilaman. Xavotir olmanglar, qo'ng'iroq qilaman. Xo'p? O'zingiz ehtiyot qiling. Qo'ng'iroq turgin bo'lam. Sizlar ham o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Ketmang. Xo'p. Oybek.
Onasi, meni insofsizni kechir. Nimaga unaqa deysiz? Hali hammasi yaxshi bo'ladi.